الشيخ سلطان أول قال كلمة Alloh taolo siz uchun hamma narsani yaratganini aytadi. خلق كل شيء خلق كل شيء من أجلك. U sizlar uchun yer yuzidagi barcha narsani yaratgan zot. So'ngra osmonga yuzlandi va ularni 7 ta qilib to'g'riladi va u har bir narsani biluvchi zotdir. في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن 7 سماوات وهو بكل شيء عليم. Lekin ming afsuski, biz yurib turgan bu yer va bizga soyabon bo'layotgan bu osmon va bizga Alloh bergan bu hayot, وهذه الحياة اللي أعطانا bu الله ne'matlar Alloh rahmat qilgan bandalardan tashqari ko'pchilikka Allohning ziddiga, Allohga osiy bo'lishlari uchun xizmat qilmoqda. تستخدم في معصية الله. Yoshlarimiz ko'zlarini faqat kino va seriallarga qaratmoqdalar. Quloqlari bilan faqat musiqa va bekorchi askiyalar tinglamoqdalar. Tillari bilan faqat fahsh va munkar so'zlarni so'zlamoqdalar. Biz qo'limizdagi telefon bilan Allohga qarshi yakkama-yakka chiqyapmiz. Sizga bir savolim bor. Sizga va meni tinglayotgan minglab musulmonlarga savolim bor. دليل بسيط بس. جوالك هذا Qo'lingizdagi telefonning ichida qancha raqamlar bor? اللي أعطاك إياه Kimlarga qo'ng'iroq qilyapsiz? Qanday rasmlar bor? Ichida nimalar borligini Alloh biladi. ما حد يدري ايش الروابط، ايش الصور، ايش المقاطع، ايش اللي جوة هذا الجوال الا الله. اسالك بالله سؤال. جوالك Sizga savolim, telefoningiz islomga xizmat qilyaptimi yoki islomni buzyaptimi? سؤال. جوالك يخدم الاسلام ام يهدم الاسلام؟ Agar telefoningizda faqat Qur'on o'qisangiz, islomni tarqatsangiz, القرآن والاسلام Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning sunnatlarini ulashsangiz, demak telefoningiz islomga xizmat qilyapti. Agar Allohni eslatmaydigan har xil kliplar, suratlar tarqatayotgan bo'lsangiz, demak siz islomni buzyapsiz. Qur'on bilan urushmoqdasiz. بالقرآن لان Chunki noshar'iy musiqa tinglaysiz. Qur'on o'rniga musiqa tinglaysiz. Qur'onni, payg'ambarimizning sunnatlarini tarqatish o'rniga bekorchi suratlar tarqatasiz. تنشر الخير وسنة Qo'lingizdagi telefon bilan islomga qarshi urushasiz. Bu isbot talab qilmaydigan dalil. Ba'zi yigitlar, men alhamdulillah namozxonman, men falonchiman, men pistonchiman, lekin mening oddiy muammoyim bor. Men musiqa tinglayman deyshadi. أغاني. Musiqa oddiy muammomi? هذه مشكلة. Qancha odamlar Qur'on yodlashni orzu qilishadi, lekin musiqa tufayli yodlay olishmaydi. Qancha odamlar namoz o'qishni orzu qilishadi, lekin musiqa tufayli o'qiy olishmaydi. أغاني. كم Qancha odamlar musiqa tufayli axloqi buzilib ketdi. السبب الأغاني Musiqaning xatari kattadir. ترى لها أثر خطير. Musiqa haqida Alloh taolo payg'ambarimizga nima degan? صاحبها بإيش؟ Alloh taolo Luqmon surasida nima degan edi? ومن Odamlar orasida behuda so'zni sotib oladigan kimsalar ham bor. والحديث Behuda so'z nima u? Ibn Mas'ud roziyallohu anhu Allohga qasam ichib aytadilarki, behuda so'zdan murod qo'shiqdir. Uyda, mashinada, telefonda behuda so'z, ya'ni musiqalar, noshar'iy qo'shiqlar yangraydi. ومن الناس من يشتري Odamlar orasida ilmsiz ravishda Allohning yo'lidan adashtirish uchun va u yo'lni istehzo qilish uchun behuda so'zni sotib oladigan kimsalar ham bor. Ana o'shalarga o'zlariga xorlovchi azob bordir. أولئك لهم عذاب مهين وإذا تتلى عليه آياتنا Qachon unga bizning oyatlarimiz tilovat qilinsa, xuddi ularni eshitmagandek, xuddi quloqida og'irlik bordek, mutakabbirlik bilan ortga qarab ketadir. Bas, unga alamli azobning bashoratini ber.